Bugungi videomiz tadbirkorlarimiz uchun bo'ladi. Va bugun do'koningizni joylashuviga qarab, savdoingizni yanada oshirishga yordam beradigan mahsulotlar bilan tanishamiz. Masalan, do'koningiz mahalla ichida joylashgan va sizga Velona vaflilari, Zohora pryaniklari, Vagusa brendining har xil turdagi pishiriqlari va shuningdek, Doran brendining mahsulotlari, bolchakchak, eksklyuziv choylari va fantaziya makaron mahsulotlari savdoingizni yanada oshirishga yordam beradi. Agarda do'koningiz idora tashkilot yonida joylashgan bo'lsa, sizga Enmedov brendining hot lunch mahsulotlari, har xil turdagi pechenyalar, Elite brendining shokoladlari va har xil turdagi shokoladli konfetlar, Osiyo brendining vaflilari hamda O'Cake brendining mini pirojnalari ko'proq yordam beradi. Va do'koningiz bozor territoriyasida bo'lsa, unda siz uchun Osiyo brendining vaflilari, Shirin Afsona brendining pahlavalari, Enmedov brendining choka krem va chokotella mahsulotlari va shu bilan birga Irfon brendining tvorojni pechenyalari, Bol chak-chak va eksklyuziv choylarini tavsiya qilgan bo'lardik. Va hammamizga ma'lumki, bozor territoriyasida assortiment qanchalik keng bo'lsa, shunchalik yaxshi. Agarda do'koningiz maktab yonida joylashgan bo'lsa, unda sizga Bellur kekslari, Delis konfetlari, Mund shokoladli pechenyalari, O'Cake mini pirojnalari va Strobar shokoladli batonchiklari va shu bilan birga Bruni shokoladli kekslari, Sladus oltin tangalari, Velona vaflilari, Jazzy shokoladli batonchiklari va Vodiy bulochkalarini tavsiya qilgan bo'lardik. Va eslatib o'tamiz, siz Bunyod Optimdan nafaqat aytib o'tilgan mahsulotlarni, undan tashqari 30 dan ortiq brendning 5000 dan ortiq mahsulotlarini topishingiz mumkin. Barchangizni Bunyod Optimda kutib qolamiz.